yo'qotar. Hayotda xatoyim bo'ldi klubda uchratganim. Undan ham battar bo'ldi sani kayfda topganim. Astalar sekin повод ni berdim. Somsa desa somsa, gumalar ham olib berdim. Bu qo'shiqni yozdim Ahad Qayum she'ridan. Seni qo'ling so'radim enajoning yeridan. Sandan ham, mandan ham, undan ham, bundan ham, hamma o'ynashlaringdan ham qolar bu dunyo. Dunyo. Degan qo'shiqni mashinamda eshitar eding. Sifat shirinligini bo'kib bo'kib yer eding. Yana ozgina bormi, bering, bering der eding. A qo'madi desam, ozgichamni yer eding. Sanjinini o'sha paytlar ishtahang ham zo'r edi. Qishloqdagi sigirimdan figurang ham zo'r edi. Mana Ahad Qayum she'ri не в тему yakun topdi. Cho'ntagimga qarasam, bittagina sifat qopti. Братан, shuni menga bering. Mana buni beraymi senga? Bitta narsa beraymi? Mana pechenye beraymi? Да. Baloni yebsan. Sifatli pechenye.